Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Tövəndə diqqətinizə xəbərlərimizin təfsili məzmunları bolsun. Assalomu alaykum aziz Sharq Turkistonlik qarindoshlar. Hammamizga Allohning salomi, rahmati va barakati bo'lsin. Janob Alloh ömrimizni o'z baxtimiz uchun qo'llanishga nasib qilsin. Qarindoshlar, hammamizga ma'lum biz 71 yildan beri Xitoy tajovuzchilarining ishg'ol ostida yashab kelyapmiz. Va bu jarayonda Xitoy tajovuzchilarining izchil va planli zulmlarga, suiqasdlarga, qatlamlarga va irqiy qirg'inchiliklarga uchrab kelyapmiz. Bizning beshimizga kelgan ichinishlik oqibat tarixda o'tgan emas. Biz oq ko'ngil bir millat bo'lg'achqa, bunday oqibatga qilishimizni ko'pinchimiz o'ylab baxmagan edik. Ammo Xitoylar tajovuzchi bo'lg'achqa bu irqiy qirg'inchilikni bizga ravo ko'rdi. 71 yillik ishg'oliyat tariximizda biz beshimizga kelgan adolatsizliklar haqida Xitoy rejimiga e'tiroz bildirib, demokratik shaklda namoyish qilib baqdik. Tinchlik namoyishimizni bostirdi va qirg'in qildi. Beshimizga kelgan zulmlarni oddiy puqra shaklida Xitoy rejimiga arz qilib baqdik. Yana o'xshash shaklda bizni yo'qotdi, o'ch oldi, suiqasd qildi. O'xshash bo'lmagan bahona sabablar bilan yana bizni bostirdi. Chunki u bir dushman edi va shunday qilishi tabiiy edi. Dushman har qachon dushmanligini qiladi. Ammo biz dushmanni bakli kechikib to'nidik. Shunday bo'lg'achqan chet eldagi Sharq Turkistonliklarmi Sharq Turkiston davosini Xitoy konsullari oldida qildik. Bu tabiiy edi. Chunki xalqaro siyosat va xalqaro munosabatlar manfaat ustiga qurilg'achqa xalqaro siyosiy sohasida bizni qo'llaydigan davlatlar yo'q edi. Yaqin yillardan beri Xitoy tajovuzchilari har jihatdan kuchlanib, dunyoni sömürishga boshlagandan keyin dunyoning xitoylashib ketgan yumuq va jitoq ko'zlari ochilib, Xitoyning abdi bashirisini ko'rishga boshladi. Xitoy puli bilan uxlab qolgan insoniylik tuyg'ulari uyg'onib, asliga kelishga boshladi. Xitoyning kirlik puli bilan kirlishib, haqni anglamas bo'lib qolgan quloqlari ozroq ichilib cho'chishga boshladi. Shu jumladan Sharq Turkiston xalqining Xitoy tajovuzchilarining irqiy qirg'inchiligidan ingrig'an ovozlarimi, qatl omla ostida chirqirgan pig'onlarimi anglanishga boshladi. Bunday bir ahvol ostida Sharq Turkiston xalqining dardlariga darmon bo'lish ba'zi davlatlarning siyosatiga va manfaatiga uyg'un kelgachga Sharq Turkiston xalqining dardini anglashga boshladi va Xitoy tajovuzchilariga qarshi ovoz chiqarishga boshladi. Bu biz uchun yaxshi bir fursat. Bu fursatni ching tutib, hammamiz birlikda Sharq Turkiston masalasini xalqaroga tez anglatishimiz lozim. Xalqaro Sharq Turkiston masalasining Xitoyning ishki ish emasligini, Sharq Turkistonning Xitoy tajovuzchilari tomonidan besib olingan bir davlat ekanligini, Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik jinoyat ishlayotganligini, Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkiston xalqini tamoman yo'q qilib o'tish niyatida ekanligini, Sharq Turkistondagi kishilik huquq va insoniy haqlar dafsandichiliklarining mustaqillikdan boshqa yo'l bilan hal bo'lmaydiganligini samimiylik bilan anglatishimiz lozim. Bu biz Sharq Turkistonliklar uchun farz ayn bo'lgan iymuniy burchimizdir. Shundaqla vijdoniy, axloqiy va insoniy mas'uliyatimizdir. Biz Sharq Turkistonning amaliy ahvolini mush shaklda va mush xarakterda xalqaroga anglata olsak va ishondira olsak, Sharq Turkiston davosining qonuniyligini xalqaroda qo'lga keltirgan bo'lamiz. Buni qilish uchun muhojiratga borliq Sharq Turkiston xalqi birdek harakat qilishimiz lozim. Hammamiz o'zimiz turayotgan davlatlarda harakatga o'tishimiz. O'zimiz turayotgan davlatlarga Sharq Turkiston masalasini yuqorida deyilgan shaklda anglatishimiz lozim. G'arb davlatlarida buni qilish tamoman mumkin. Chunki g'arb davlatlari kuchlik va erkinlik bor. Ammo Osiyo davlatlarida bu ishni qilish oson emas. Osiyo davlatlaridagi qarindoshlar qo'lidan nima kelsa shuni qilsa bo'laverdi. Masalan, Turkiyada muhojiratdagi Sharq Turkistonliklar eng ko'p yashaydi. Turkiya demokratik davlat bo'lg'achqa erkinlik bor. Uning ustiga Turkiya bizning ikkinchi vatanimiz. Turk xalqimi bizning qarindishimiz va bizni qo'llaydi. Turkiya bizning dardimizni bizdan bakrak biladi. Ammo Turkiyaning hozirgi sharoitidagi siyosiy va iqtisodiy vaziyatini hisobga olganda, Turkiyada mustaqillik xarakterida ish qilib bo'lmaydi. Turkiyada faqat kishilik huquq va insoniy haqlar sohasidagi faoliyatlarni qilib bo'ladi. Shuning uchun Turkiyada yashaydigan Sharq Turkistonliklardan g'arb davlatlaridagi faoliyatlarni kutgili bo'lmaydi. Turkiyada yashayotganlardan va Turkiya vatandoshligini olganlardan xalqaro sahnasiga chiqib, chet el konsullar oldida Xitoy tajovuzchilarini shikoyat qilish va arz qilish xarakteridagi faoliyatlarni qila oladigan qarindoshlar bo'lsa, shunda qilish kerak. Bu eng to'g'risi. Chunki Sharq Turkiston masalasi xalqaro masala bo'lg'achqa, xalqaro arz qilinish kerak. Ammo Turkiyaning siyosiy va iqtisodiy sharoitini ko'z tutganda, Turkiyadagi qarindoshlar kishilik huquq va inson haqlari sohasidagi faoliyatlarini qilsa bo'laverdi. Xitoy konsul oldiga berib, Xitoy tajovuzchilariga qarshi noroziligini bildirsa bo'ladi. Buni Xitoyga arz qilish deb qarash va tashviq qilish to'g'ri emas. Buni Xitoy zulmiga qarshi e'tiroz bildirish deb qarash va shundoq tashviq qilish to'g'ri. Normalda masalaga munosabatli bo'lgan yuqori o'rindagi shaxs yoki organlarga qilingan noroziliklar e'tiroz deyiladi. Ammo adolat organlari qilingan shikoyatlar arz deb ataladi. Sharq Turkiston masalasi chet el ishg'oliyati masalasi bo'lg'achqa, bu bir xalqaro masala.
Xitoy rejimi bizning adolat talab qiladigan muxotibimiz emas, chunki u bir ishg'oliyatchi. Ishg'oliyatchida adolat tuyg'usi bo'lgan bo'lsa, ishg'ol qilmagan bo'ladi. Shunga bizning adolat talab qiladigan muxotibimiz xalqaro. Shunga g'arb davlatlaridagi qarindoshlar xalqaro mustaqillik da'vosini qilishimiz lozim. Ammo Turkiyadagi qarindoshlarning siyosiy sharoiti bo'lmag'achqa, ular Xitoy konsuli oldiga berib namoyish qismi bo'laverdi va Xitoyning zulmlarini Xitoyning yuziga selib e'tiroz bildirisi bo'laverdi. Turkiyadagi qarindoshlardan qo'lidan kelmaydigan narsalarni talab qilish behuda avvar bo'lganlikdir. Muhojiratga sharq turkistonliklarning namoyish qatnashadiganlari 1% kim yetmaydi. Bundaq bir ahvolda namoyishga chiqqanlarni tanqid qilish, namoyishga chiqmaganlarga bahona yaratib beradi-da, namoyishga chiqadiganlarning soni oshmaydi va da'voyimizga zarar yetib keladi. Onun ustiga Xitoyning kishilik huquq va inson haqlari dafsandichiliklari haqida sotqa bergan chig'imizda Xitoyni sotlashning oldingi shartlaridan biri ishki yo'llarni tugatgan va tugatmaganligimizga qaraydi. Xitoy konsul oldiga berib qolgan namoyishlarimiz va e'tirozlarimiz va Xitoyning biz bilan kori bo'lmasligi bizning ishki yo'llarni tugatganligimizga isbot bo'ladi. Bu nuqtadan Sharq Turkiston Cumhuriyeti surgun dokumenti Turkiyadagi Sharq Turkistonlik qarindoshlarning Xitoy konsuli oldidagi namoyishini ijobiy ahamiyatga ega deb qaraydi, qo'llab-quvvatlaydi va Turkiyadagi barliq Sharq Turkiston xalqini bu namoyish qatnashishga va destaklashga chaqiriq qiladi. Shundaqla beshimizdan o'tgan, ko'rgan, bilgan va anglaganlarimizni ism, familiya, vaqt, o'rin, sabab va jarayonlar nuqtasidan ratlab yozib, xalqaro organlarga, kuchli davlatlarga, o'zimiz turayotgan davlatlarning siyosiy organlariga, xususan Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasiga avatishga chaqiriq qiladi. Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasining el-xat adresi tovandikicha. Hurmat bilan Sharq Turkiston Cumhuriyeti surgun dokumenti Cumhur Raisi ishxonasi 2021-yil 5-yanvar. Xitoy kuzatuvchi to'rining 3-yanvar xabar qilishicha 2020-yil 1-yilda Sharq Turkiston chegarasidan chiqadigan Xitoy Yevropa mal to'shig'uchi tiz poyezi 9600 qatim sonidan oshib, tarixdagi eng yuqori rekordni yaratgan. 2020-yilning oxirgi kuni oila elektr saymalari va zapchastlar besilgan Xitoy Yevropa mal to'shig'uchi poyezi Sharq Turkiston Alatav chegara eg'izidan Polshaning Malosevich portiga qarab yo'lga chiqqan. Shuning bilan Sharq Turkiston Alatav chegara eg'izidan kirib chiqqan Xitoy Yevropa mal to'shig'uchi poyezlarining soni tunji qatim 41% oshgan. O'xshash vaqtda Qo'rg'os chegara eg'izidan kirib chiqqan Xitoy Yevropa, ya'ni O'rta Osiyo mal to'shig'uchi poyezlarining yillik qatim soni 4640 ga yetib, ish nisbati 37% bo'lgan. Navbatdan Sharq Turkistondagi Alatav chegara eg'izi va Qo'rg'os chegara eg'izidan qatnaydigan Xitoy Yevropa navbatchi poyezlarining liniyasi 38 ga yetgan bo'lib, Germaniya, Polsha, Belgiya, Rossiya qatorliq 20 dan ortiq davlatga bordi ekan. Besilgan yukning turi 200 xildan oshadi ekan. O'tgan oyda Yevropa ittifoqi bilan Xitoy 7 yildan beri muzokara qilib kelayotgan mablag' selish kelishimida birlik hosil qilib imzolagan. Xalqaro diqqat tortayotgan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi va Uyg'urlarning majburiy emgakka selinish masalasi demokratik davlatlarning Xitoy bilan bo'lgan munosabatlaridagi bir axloqiy va vijdoniy prinsipiga aylangan bir paytda Yevropa ittifoqining qarori kishilik huquq tashkilotlarining tanqidiga uchirgan. Yevropa ittifoqi bo'lsa Xitoyning majburiy emgakni to'xtatishga doir Birlashgan Davlatlar Tashkiloti ahdnomasidagi belgilamlarni tirishib ijro qilib, bu orqali Uyg'urlarning majburiy emgakka selinish masalasini ilgirlash hosil qilishga va'da berganligini aytgan. Janubiy Xitoy sahar pochtasida e'lon qilingan Yevropa ittifoqi bilan Xitoyning mablag' selish kelishimi nemishqa Yevropaning ojizligini oshkorlab berdi nomli maqolada ko'rsatilishicha, Yevropa ittifoqidagi 27 davlatning iqtisodiga chetilgan bu kelishim Yevropaning Xitoy virusidan keyin iqtisod va rayon xarakterlik siyosat jihati ojizlashib, Xitoyga zo'r darajada beqinib qolganligini ko'rsatib berdi. Mazkur kelishim Osiyo Tinch okeani ellari o'rtasida imzolangan atalmish rayon xarakterlik to'liq savdo kelishimidan keyingi ikkinchi cho'ng savdo kelishim bo'lib, Xitoy uchun nihoyat foydali ekan. Ya'ni Xitoy bu kelishim orqali Amerika bilan bo'lgan savdo jangida tortgan ziyinni to'ldirib olishi mumkin. Ma'lum bo'lishicha 80 dan ortiq dunyoviy kiyim-kechak markalari bevosita yoki vositalik holda Uyg'ur majburiy emgakidan naf olmoqda. Saudiya Arabiston Paris qo'ltiq davlatlari hamkorlik kengashi rahbarlari yig'ini orqali Qatar bilan bo'lgan huquqshunosliklarga xotim berilganligini va diplomatik munosabatlarning qaytadan asliga keltirilganligini e'lon qildi. Saudiya Arabiston Tashqi ishlar ministri Faysal bin Farhan Al Saud 41-navbatlik Paris qo'ltiq davlatlari hamkorlik kengashi rahbarlari yig'inida Qatarga embargo yurgizgan davlatlarning Qatar bilan diplomatik munosabatlarning qaytadan asliga keltirganligini va embargolarning bekor qilinganligini bildirdi. Faysal bin Farhan bilan Paris qo'ltiq davlatlari hamkorlik kengashining bosh kotibi Naif Al-Hajrab birlashma axborot e'lon qilish yig'in chaqirib, Paris qo'ltiq krizisining oxirlashtirilganligini e'lon qilingan 41-navbatlik Paris qo'ltiq davlatlari hamkorlik kengashi rahbarlari yig'inida rahbarlar tomonidan imzolangan O'la xitobnomasi haqida ma'lumot berdi.
Faysal bin Farxan rəhbərlər imzalagan xitobnomada Paris qo'ltiq davlatlarining har qanday shaklda bevosita yoki vositalik holda ichki ishlarga aralashishga qarshi hamkorlikning ta'kidlanganligini bildirdi. Saudiya Arabiston tashqi ishlar ministri imzolangan xitobnoma va rahbarlar yig'inidan keyin qatorga yurgizilgan embargolarning bekor qilinganligini jakarlab, Paris qo'ltiq davlatlari hamkorlik kengashi rahbarlar yig'ini orqali Qatar bilan bo'lgan xushmasliklarga xotim berildi va diplomatik munosabatlar qaytadan asliga keltirildi dedi. Xəbərlərimizi yaxtırıb köygünüzə rəhmət. Görüşükcə aman bolunlar. Xeyir xoş, Allah qamanət.